bismillahi rohmanir rohiym ma zalika ana bu nima buni avvalgi darsda o'tdik ma, ma zalika Biri birato'lasi daftarimizga yozib lug'atlarni yozamiz va chiroyli yozishga harakat qilamiz mana katta qilib berib qo'yibdilar Xo'p, mana raqamlarni yodlab olgan bo'lsak kerak birinchi kitobdan agar yodlamagan bo'lsak ana endi yana yodlab olaylik endi endi bundan buyog'iga dangasalik qilmaymiz inshaalloh ho'p ma zalika ana u nima javob beramiz zalika ana u masjidun masjid deb ma zalika ana u nima zalika ana u tuya nima edi birinchi kitobimizdan ma'lum bizga jamalun tuya zalika jamalun deb javob beramiz ma zalika ana u nima ma nima degani zalika anau mana bu uch raqami zalika najmun yo'q najmun yulduz edi tosh nima edi hajarun zalika hajarun ana u tosh ma zalika ana u nima zalika dikun Ana u xoras. Ha, dikun xoras. ma zalika ana u nima zalika najmun ana u yulduz deymiz a. Xo'p, ma zalika ana u nima Xo'p. ana endi bu yerda mustaqil o'zimiz yana javob beramiz chunki avvalgi darslardagi lug'atlarni yozib yodlab olgan bo'lsak keyingi dars bizga juda ham oson bo'ladi ma zalika ana bu nima zalika sut nima edi labanun zalika labanun ana u sut deb mana bu yerga yozamiz ma zalika ana bu nima zalika babun babun eshik edi to'g'rimi birinchi kitobni mustaqil puxta qilib o'zlashtirib olgan bo'lsak bu kitobga o'tganimizda qiynalmaymiz oson bo'ladi hop zalika ana bu nima zalika babun ana bu eshik. ahimarun zalika ana bu eshakmi deb otga ko'rsatyapti la yo'q degani na'am ha degani edi la yo'q zalika hisonun. Hison ota ana vu ot Ani endi yozilishlarini lug'atlariga qiynalayotgan bo'lsak birinchi kitobga qaytib yana ham puxta qolamiz. Ma zalika ana bu nima zalika دفترون، اجر دفتر بس دفترون قلمس نس، اجر كتاب بس ذلك كتابون خلنا أنا هو كتاب، إذا دفتر دفترون بس ذلك دفترون أنا هو دفتر، ما ذلك أنا هو ما ذلك كرسيون أنا هو كرسي كرسيون كرسي هذا، خاب نشاطون فعال، ما ذلك أنا هو ما ذلك حجرن أنا هو طش. haza hajarun bu tosh zalika hajarun ana bu tosh haza bu bu degani zalika ana bu degani yoningizda de turgan toshga nisbatan haza bu deysiz ana endi tosh uzoqroqqa otilsa-yu, siz ko'rsatmoqchi bo'lsangiz ko'rsatmoqchi bo'lsangiz ana uni ishlatasiz arab tilida zalikani ishlatasiz buni bo'yab olamiz va yozilishlarini ham qarab chiroyli yozamiz-a. Xo'p. Bu gün dərsimiz şundan ibarət, mənaşu yetədi inşallah. Vallahu a'lemu bis-sawab.